Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar. Bugun Ravon TV'de biz sizlarga 400 yillik uchastkani ko'rsatamiz. Toshkent Olmazor tumani, Oxun Boboyev, Mevazor mahallasidamiz. Mana ko'rib turgan to'g'ridagi uchastka 400 yildan iborat. Bu yerda yashil ekin maydonlari bor, mevali daraxtlarni ko'ryapmiz. Mana kirish polnosi burchakka qilingan. Bu yerda bemalol ikkita avtomashina sig'dirsa bo'ladi. Darvozaxonaning o'ziga tashqari fasadimiz travinding qilingan. Mana shu ko'rinishdagi darvoza. Darvozaxonaning o'ziga ham deydi 4 ta 5 ta avtomashina sig'dirsa bo'ladi do'stlar. Yuqori patologimiz plastik va led panel chiroqlar o'rnatilgan. Oyoq osti polnosi burchakka, devorlarimiz travinding kraskasini bo'yab qo'yilgan. Hovlida ekin maydonlari bor do'stlar. Ushbu xonadonda elektr, gaz, suv muammosi yo'q. Mana hovlimizda bir nechta mevali daraxtlar bor. Uyimiz yangi qurilmagan, lekin yangidan remont qilinib, yashashga tayyor holatga keltirib qo'yilgan. Bu yerda hovlimizdan, ya'ni kirishga eshigimiz bor. Aynan bu eshik kotelni qismi bo'ladi. Mana bu kotelni xonamiz, salqin xona qilingan. Uylarimiz to'qlipol. Qo'ldan foydalansak bo'ladi. Kirish xonadan kirish eshiklari ikkita. Podvaldan ham kirsak bo'ladi. Mana ko'rib turgan eshikchamiz bu tashqaridagi hojatxona. Bu asosiy kirish eshigimiz. Bismillahirrohmanirrohim. Xonadonda chiroqimiz o'chib qoldi. Lekin shunga qaramasdan ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana patologimiz balandligi 40 atrofida. Kirganimizda mana asosiy eshikdan kirganimizda o'ng qo'limizda bu kuxna bo'ladi. Mana kuxnamizda deraza romi bor va yarim shaklda fotoshkalik oynali romi o'rnatib qo'yilgan. Kuxnamiz 280 ga 6 metr tashkil etadi do'stlar. Kattagina uzunligi kuxna. Bu yerda koridor qismi bor. Bemalol foydalansak bo'ladi. Aynan shu to'rimizda ham podvalga tushib ketadigan zinapoya qilingan. Biz xonadonning ichkarisi tanishtirib va pastki podvalni ko'rsatamiz. Kattagina hol. Uyimiz endi qorong'iroq do'stlar, albatta. Bu holimizda patolog balandligi 4 metr. Bu yerda birinchi spaniya. Mana spaniyamiz ko'rsatilgan bo'ladi. Oddiygina abodan foydalanadigan oyoq ostidagi tarket. Bu patologimiz 4,5 metr, 40 atrofida patologlar. Bu yerda birinchi sanuzelimiz, chiroqimiz o'chiq, shunga e'tibor bermaysa bunga. Endi eshiklar qo'yilgan. Bu yerda kattagina zal. Zalimiz 5,5-5 metr tashkil etadi. Judayam patologlarimiz baland qilingan. Uyimiz remont bo'lgandan keyin hali biror bir inson kirib yashagani yo'q. Hatto qandillar ham hali ilingani yo'q. Deraza romlarimiz akvaplastik. Bu yerdan biz tashqarini ko'rsak bo'ladi. Mana ko'cha qismi. Ko'chamiz juda ham keng. Ushbu xonadonda bemalol 10 ta avtomashinaga sig'dirsak bo'ladi. Atroflarimiz ham joylarimiz juda ham ko'p. Mahallamiz tinch. Endi biz darvozaxonamiz ustidagi yuqoridagi eshik uyga kiramiz. Mana o'ng qo'limizda bitta spalniya. Spalniyamiz 4x5, 20 kvadrat tashkil etadi. Mana 4x5. Ushbu xonadonda ikkita sanuzel bor. Mana bu o'xshi sanuzel. Mana sanuzelimiz do'stlar. Hozir mana spichkadan foydalanyapman. Bu yerda ham yana spalniyamiz bor. Bu spalniyamiz 4x5 tashkil etadi, 20 kvadratdan iborat. Buni patologi 260lar atrofida, 3 metrga yaqin. Bu yerda balkonimiz ham bor, hovlini aynan shu balkondan kuzatsak bo'ladi. Albatta, kelajakda bassen qilish imkoniyati ham bor. Endi biz podvaldagi xonani ko'rsatamiz. Shu podvalimizda ham bitta sanuzelimiz bor. Mana bu dush,
Mana burun 80'lar atrofida baland deydi qilingan. Va prashik xonamiz bu kirib yuradigan xonamiz. Bu yerda mana kir mashina qo'yib qo'ysak bo'ladi. Buni 80 atrofida baland deydi qilingan patologlar. Bu kattagina zal. Mana zalimizning balandligi 2 metrdan sal oshiqroq do'stlar. 2.10 atrofida patolog qilingan, bu yerda ikkita fortishka qilingan. Xonadonimizda chiroq yo'qligiga. Xonadonda odam bo'lmagan ekan, chiroqlar ham turib tugagan shekilli. Mana elektrda shunga shunday ko'rsatishga harakat qilamiz. Do'stlar, sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan uyimiz shu edi. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ekran oldida ko'rishguncha xayr.